assalomu alaykum qadrli obunachilarimiz bugungi darsimiz винительный пaеж darslarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa bizning youtube kanalimizga a'zo bo'ling va like tugmachasini bosishni unutmang demak винительный падеж o'zbek tilida n qo'shimchasini beradi bugungi mavzuyimizdan biz винительныy padej qanday padej ekanligini qanday savollarga javob berishini qanday predloglar bilan kelishini va gaplarda kelishini ko'rib chiqamiz demak венительный падеj bu косвенный padej hisoblanib кого что куда kimni nimani qayerga so'roqlariga javob beradi va har doim ko'rmoq so'zini nazarda tutadi винительныy paеж quyidagi predloglar bilan keladi v na za

jonsiz predmetlarni bildiradigan otlarimizni оконhaniyasi o'zgarmaydi telefon kompyuter stol hammasi o'zi qoladi lekin jonli predmetlarimiz a ya harflariga o'tib ketadi vinitelni padejga olganimizda masalan brat brat bu aka jonli predmet shuning uchun ya вижу brata men akamni ko'rayapman a harfini beradi uchinchi склонениadagi otimiz esa o'zgarmaydi uchinchi скlaneniyaa yumshatish belgisi bilan tugagan barcha женский родdagi otlar kiradi ular o'zgarishsiz qoladi я вижу мышь дочь тиш брошь va hokazo

приехали в Самарканд. Ребята пошли на площадь Ригистан. Мы с другом едем на море. И твой берген бусалейс буйюрдахам. В, в предлог в, на, на, винительный предлог лары турпты. Самарканд и кин склонение на Джонса с мужской родки. Ты от площадь. Очень склонение на Женский род таги от море и кин склонение на y harfi bilan tugagan ot shuning uchun o'zgarmayapti endi iminitelni vi, va vinitelni padejlarni shto so'rog'ini qanday qilib ajrata olamiz biz gaplarda qanday bilib olishimiz mumkin bu iminitelni padejga tegishli otmi yoki винительный padejgami demak birinchi farqi iminitelni падеж predlogsiz keladi Vinitelni paежda predloglar bo'ladi

endi родительный падеж bilan винительный paдежni каго so'roqlarini bir biridan farqlashni o'rganamiz родительный падежda har doim yo'q kim yo'q ma'nosida keladi винительный падежda kimni ko'ryapman ma'nosida keladi мамы сестры площади моря молока родительный падежда маму сестру площадь море молоко demak родительный пдеж женский roddagi otlarimiz uga aylanib ketadi yumshatish belgisi uchinchi i ga aylanib ketadi more ye harfi bilan tugagan ikkinchi tegishli otlarimiz ya ga aylanadi o harfi bilan tugagan a ga aylanadi v е esa birinchi с otlarimiz ga aylanib ketadi qolgan площадь uchinchi склонения o'zgarishsiz qoladi va ikkinchi склонение средний rodimiz ham o'zgarishsiz qoladi testlar yechib bu mavzuni yanada mustahkamlab olamiz telegram kanalimizda bugungi darsimiz shu ma'lumotlardan iborat edi bizning youtube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va albatta like tugmachasini bosib qo'ying sog' salomat bo'ling